Surunkali charchoq sindromi, stress, immunitetning susayishi, gipertoniya kasalligi, qandli diabet, gastrit, gepatit, yog'li gepatoz, ichak tizimining buzilishi, ateroskleroz, teri va jigar kasalliklari, post-covid sindromi. Bugungi kunda deyarli 90% insonlar salomatligida shu muammolarning bir nechtasi kuzatilayotgani ayanchlidir. Medikamentoz davolanish usullari yaxshi natijalar berayotgan bir paytda tabiatning o'zi in'om etgan ekologik sof mahsulotlar ham inson salomatligini mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Tanishing, Koreyada ishlab chiqarilgan Cheonsam Женьшень ekstrakti. 6 yil davomida Koreya tuproqlarida yetishtirilgan va inson salomatligi uchun zarur bo'lgan deyarli barcha foydali elementlar bilan oziqlangan hamda maxsus ishlovlardan o'tib, tarkibida noyob bo'lgan женьшень, likoris, jujube, lingzi qo'ziqorini, kudzu, peoni va injin kompleksidan tashkil topgan Koreyada ishlab chiqarilgan Cheonsam Женьшень ekstraktini taqdim etamiz. Cheonsam Женьшень ekstrakti faqat Koreyaning o'zida ishlab chiqariladi va qadoqlangan holda O'zbekistonga yetkaziladi. Iste'molchilarni qalbaki mahsulotlardan muhofaza qilish maqsadida Cheonsamning har bir bankasi ikki bosqichli himoyaga ega. Birinchisi original stikerli muhr, ikkinchisi esa maxsus plastik qopqoq. Bu mahsulot sifati va haqiqiyligining kafolatidir. Bundan tashqari, Cheonsam Женьшень ekstrakti O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan guvohnoma va barcha talab etilgan hujjatlarga hamda halol sertifikatiga ega. Koreyaning original mahsuloti Cheonsam Женьшень ekstrakti yurak-qon tomir tizimlarini mustahkamlash, qandli diabetning barcha bosqichlari, asabni tinchlantirish, immunitetni oshirish, bo'g'im va mushak og'riqlaridan xalos etish, buyrak, jigar, o'pka, ichak tizimlarini yaxshilash, ateroskleroz, teri kasalliklari va coviddan keyin qolgan asoratlarni bartaraf etish uchun barchaga birdek malham bo'lishi mumkin. Cheonsam Женьшень ekstraktining to'g'ri va foydali iste'moli bo'yicha barcha kerakli va muhim maslahatlarni bizning malakali mutaxassislarimizdan olishingiz mumkin. Koreyaning Cheonsam Женьшень ekstraktini sotib olish orqali siz sog'lom hayotni tanlaysiz. Tajribada sinalgan, natija ko'rsatgan va halol sertifikatiga ega Cheonsam Женьшень ekstraktiga hoziroq buyurtma bering. Quyidagi raqamga qo'ng'iroq qiling. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Cheonsam Женьшень ekstrakti. Koreyaning original mahsuloti. Ochiq manbalarga ko'ra, yurtimizda 245 mingdan ortiq insonlarda qandli diabet, aholining qariyb 12 foizida esa yurak-qon tomir tizimi bilan bog'liq muammolar mavjud. Ekologiyaning buzilishi ham inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatmoqda. Shu sharoitda bu muammolarga yechim izlash tabiiy hol. Koreyada ishlab chiqarilgan Cheonsam Женьшень ekstrakti ana shunday tabiiy yechimlardan biri. 2020-yildan buyon Cheonsam brendi O'zbekiston bozorida o'zining ishonchli va sifatli mahsulotlari bilan tanilgan. 6 yil davomida Koreya tuprog'ida yetishtirilgan женьшень ildizida inson salomatligi uchun zarur bo'lgan ko'plab foydali moddalar mujassam. Uning tarkibida kudzu, likoris, anjelika, peoni, jujube kabi eng noyob giyohlar bor. Ular birgalikda qon bosimini me'yoriga keltirish, qondagi qand miqdorini yaxshilash, jigarni himoyalash va bo'g'imdagi og'riqni kamaytirishga yordam beradi. Cheonsam Женьшень ekstrakti klinik sinovlardan o'tgan va ekspertlar tomonidan tavsiya etilgan hamda Koreyada to'liq ishlab chiqarilgan. U ikki bosqichli himoyali muhrga va O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligining guvohnomasi hamda 10 dan ziyod xalqaro sertifikatlarga ega. Koreyaning original mahsuloti Cheonsam Женьшень ekstrakti tabiiy kuch, sog'lom hayot va bardavom energiya manbai. Buyurtma uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling: 71 208 06 06. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Eslatib o'tamiz, har kuni birinchi qo'ng'iroq qilgan 30 ta mijozga 30 foizli chegirma e'lon qilamiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, chegirmaga ega bo'ling. Cheonsam Женьшень ekstrakti Koreyaning original mahsuloti.